Assalamu alaikum Profesör Abdülmecid Madraimov kanalı muhlisleri en son ki Zangiota Majmuası Torstegi korsatuvum köpçülük yakından kursanma şimdi şu Uzbekistan paytaxtı Toshkent dik şehri azimde mavcud mutabar joylardan yana bir torsa gapir bermoqchiman bu eski şehir kısmında Toshkentning hozirgi Xastimon majmuasini obidalardan biri Qaffol Shoshi maqbarasi to'g'risida gapirib bermoqchiman. Bu yerda Qaffol Shoshi maqbarasi Zarqaynar ko'chasi 123-chi uy hisoblanadi. Me'moriy yodgorlik Abu Bakr Muhammad ibn Ali ibn Ismoil Qaffol Shoshi qabri ustiga bunyod etilgan deyiladi. Lekin dastlabki maqbara saqlanmagan, hozirgi maqbara Toshkent hokimi Navroz Ahmadxon Baroqxonning saroy me'mori G'ulom Husayn tomonidan qurilgan. Maqbara yonidan ilgari katta qadimiy yo'l o'tgan. U shaharni tashqaridagi yashaydigan aholi tumanlar bilan bog'lagan. Endi maqbara to'rt burchakli katta xona, to'rda sag'analik xona bo'lgan. Maqbara peshtoqi yorqin moviy, yashil, oq, sariq va tusdagi qoshin qoplamalar bilan bezatilgan. Ulardagi yozuvni, kitobani Hattot Qudrat yozgan. Qaffol Shoshi maqbarasidan shimolda Shayx Zayniddin bobo maqbarasiga yer osti yo'l o'tganligi yozma manbalarda qayd etilgan. Qaffol Shoshi mozorining eng ziyoratgoh qadam joylaridan biri sanalgan. Abdullaxon Soni Toshkentda bo'lganda uni bir necha marta ziyorat qilgan. Qaffol Shoshi maqbarasi asosida keyincha Hazrat Imom majmuasi vujudga kelgan dedi. Endi mana shu yerda bitta narsani aytib ketmabdi. Mana shu Qaffol Shoshi maqbarasida avval anchagina odamlar dafn qilingan. Ular to'g'risida ma'lumotlar bor. Xususan shoir, adib Zayniddin Vosfi ham mana shu maqbaraga ko'milganligi qayd etilgan. Lekin hozir yangi ta'mirlangan joyda eng yuqori xonada Toshkent tabarruk zotlardan uchtasini qabr qo'yib qo'ygan, lekin bu qabrlar yangi. Keyin bu Toshkent Qaffol Shoshi maqbarasini ko'rgan odamlar avvalgidan biroz xafa bo'lyapti, chunki avval shu maqbarani ichida yon atrofda qadimiy qabr toshlari bor edi. Afsuski, mana bu Xastimon majmuasini qayta ta'mirlanish bilan avvalgi qadimgi qabr toshlar yo'qolib ketganini odamni biroz ranjitadi. Hamda bu yerda Qaffol Shoshi kimligini aytib ketish kerak. Qaffol Shoshi Abu Bakr Muhammad ibn Ali Ismoil Qaffol Ash-Shoshi al-Kabir 1976 yillarda yashagan Shofiylik mazhabining yetakchi olimlardan biri bo'lgan, hadis bo'yicha, faqih bo'yicha Hazrati Imom nomi bilan mashhur bo'lgan o'z davrida. Manbalarga ko'ra u og'irligi juda ham kichkina vazndagi jaji qulf kalit yasagani uchun Qaffol qulfchi laqabi berilgan ekan unga. Chuqur bilimi, ulkan ishlari evaziga Imom al-Kabir, ulug' imom deb ta'riflangan. Shosh bin katta hunarmand oilasi tug'ilgan. Samarqand, Buxoro, Termiz shaharlarida bo'lib, o'zidan avvalgi o'tgan allomalar merosman tanishgan. Taniqli muhaddis va ilohiyotchi Haysam ibn Qulayb qo'lida ta'lim olgan. Arab sharqi mamlakatlari bo'ylab uzoq safarda bo'ldi. Ancha vaqt Bag'dodda yashagan, Kufa, Damashqda bo'lgan mashhur imom Abul Abbos Ahmad ibn Umar as-Surayji 859-18 ning shogirdi bo'lgan, xalifalikda turgan lavozim va vazifalarni ado etgan. Qaffol Shoshi diplomat, shoir sifatida ham mashhur bo'lgan. Vizantiya qo'shinlari
lari xalifalik poytaxtiga tahdid solib turganda lashkarboshi Taqfur xalifaga nazmda bitilgan ultimatum maktub jo'natgan. Qaffal shoshi xalifa topshirig'iga ko'ra unga munosib javob yozgan. Qaffal shoshi Movarannahrda xususan shoshda shofiylik mazhabini targ'ib etib diniy bilimlarni tarqalishiga shariat asoslarining qaror topishiga hissa qo'shdi. U qonunshunos, mantiq kabi sohalarga oid Al-Jadal Al-Hasan Dialektika go'zallik nomli bahs munozaraga oid asar yozgan. Shuningdek, uning kitob Fi Usul Al-Fiqh Fiqh usullari kitobi Sharh Al-Risola Risola sharhi asarlari bor. Qaffol Shoshining Javomi Al-Kalim hikmatli iboralar to'plami. Adab al-Qozi, Qozining odobi, Daloil an-Nabuvat, payg'ambarlik dalillari, Mahosin ash-Shariat, shariat go'zalliklari kabi asarlari to'g'risida manbalarda qayd etilgan. Afsuski, bu asarlarning birontasi mamlakatimiz kutubxona xazinalarida mavjud emas. Faqatgina marhum muftiy Ziyovuddinxon ibn Eshon Boboxon hazratlari 1970 yili Suriyaning Damashq shahridagi Zohiriya kutubxonasida saqlangan Qaffol Shoshning Javomi al-Kalim asari qo'lyozmasidan foto nusxasini olib kelganlar xolos. Qaffol Shoshi she'rlar ham yozgan. Ulardan ayrim parchalar Tojiddin as-Subkining Tabaqat ash-Shofiyya Shofiylik mazhabi darajalari kitobi orqali saqlanib qolgan. Qaffol Shoshi Toshkentda vafot etgan, uning qabr ustiga maqbara qurilgan. Endi bu yerda Qaffol Shoshi maqbarasi to'g'risiga ketyapti. O'sha maqbarada o'sha Zayniddin Vosifiy degan odam ham ko'milgan. Endi Vosifiy to'g'risida men sizlarga ozgina ma'lumot berib ketmoqchiman. Zayniddin Mahmud ibn Abdul Jamil Vosifiy 1485 yılda Hirot'ta tug'ilgan, vafoti 1551-1566 yil Toshkentda bo'lgan. U Hirot'ta Munshi oilasida tug'ilgan, arab tili, adabiyot, fiqh bilimlarini puxta egallagan. Hirot'ta Shohruh madrasasida tahsil olgan, 1015 yilgacha Sultan Husayn Mirzoning o'g'li Fariddin Husaynga kotiblik qilgan. Vosifiy Hirotda Shoh Ismoil Safaviy ta'qibidan qochib Movarannahrga ketgan, Samarqand Buxoroda bo'lgan. 1515 yildan Toshkent viloyatidagi Farkat, hozirgi Parkat va nomdanak qishloqlarda yashagan, so'ng Toshkentga kelgan Zunch Xojaning kichik o'g'li Baroxon Navruz Ahmadga tarbiyachi qilib tayinlangan. Saroydagi ichki nizolar tufayli Vosifiy uni tashlab ketishga majbur bo'lgan va bir necha oy Toshkent mahallalaridan biridagi masjidga imomlik qilgan. Keyinroq Samarqandga ketib 1518 yili Shayboniy xonlardan keldi Muhammadxon Sulton Muhammad nomidan Shohruhiyaga chaqirtirilgan. 1525 yildan umring so'nggi yillargacha Toshkentda yashagan. Endi Vosifiyni Badoil Vaqoi degan asari bor. Mana shu asarida Hirotda Alisher Navoiy davridagi Kamoliddin Behzod to'g'risidagi juda ham qimmatli ma'lumotlar bor hamda bu Vosifiy mana Parkentda yashadi, keyin mana shu Toshkent shahri to'g'risida uni ajoyib she'rlari bor. Ana she'rdan bitta lavha berilgan, shuni o'qib beraman. Andoq bir shaharki jannat makondir. Xijolatdan jannat sinasi qondir. Bu kentni kim ko'rsa aslo jilmagay. Jannat ne'matlari orzu qilmagay. Bulak yurtlarda gar bo'lsang baxtiyor, bunda gadolik etkil ixtiyor. Nasimi go'yoki Iso nafasdir. Ana yetmoq masihoga havasdir. Shunday ajoyib she'rlari bitgan odam mana shu Qaffol Shoshi maqbarasida dafn etilgan va maqbaraning ichida ma'lumot bor, lekin Toshkent ensiklopediyasini Qaffol Shoshi degan joyda aytilmadi, lekin Vosifiy to'g'risida ma'lumotda berilgan. So'ngra Vosifiy va Qaffol Shoshi to'g'risida rahmatli Abdulla Nosirov, Abdusodiq Irisov va
Kıvamıddin Munirifler Toshkentni 2000 yilligiga bağışlangan Toshkent tarixidagi bazı simolar degan risolasida ma'lumot bor. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar.